Mana topdik, topdik, oldilariga ketyapmiz o'zlarini. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 1 minut vaqtingizni olaman. Yoningizda 100 dollaringiz bormi? 100 dollar nima? Ha. Tinchlikmi, aka? Bering, bering. 100 dollarmi? Ha, bering. 100 dollar. Mana, aka. Так. Tinchlikmi? 100 dollar. Mana bu 10 dollar sizga сдача, aka. Сдача? Ha, mana ballonlaringizni ko'ryapsizmi? Lissiya olib ketibdi, olib keling. To'rtta ballon, aka, 90 dollar, tasavvur qilyapsizmi? Серьезный? Arzon bo'lib ketdi. Ha, qolgan pulini berishi shart emas, chunki to'rttasi 90 dollar. Askoda, aka, bugundan shu narsa boshlandi. Hamma damaschi, 12, 13 размер ballon taqadigan tanishlaringizga tarqatib qo'ying. Bitta layk bosib qo'ying, bugundan aksiyani bo'lmasi 90 dollarga to'rtta yangi ballon. Eng mazza joyi, aka, Askodan taqqan bo'lsangiz, taqib berish tekin. И har 10 mingda перекидом qilib berishadi. И keyin har qanchadir telefon qilib, "Ballonlaringiz yaxshi yuribdimi?" deb xabar ham olib turishadi, bilasizmi? Vallohi, aka. Telefon qilishadi o'zi. Xudo xohlasa. Bosib yuboring, hamma yaqinlaringizga tarqatib, Asko do'konlariga borib balloningizni ana endi yengilab olmasangiz bo'lmaydi.